Assalomu alaykum, bolalar. Bugun biz sizlar bilan DLC o'ynaymiz. Futbol. Xullas, o'yinga kirdik. Oy, musiqa talantimga e'tibor bermaysizlar. Talantim zo'rdan, zo'rmanda. O'yin boshlanmoqda hozirda. O'yin boshlandi, pas tashlab berildi, uni qabul qildi, xullas, to'pni olib qo'ydi Chouameni, pas tashlab berdi, Berry olib qo'ymoqchi bo'ldi to'pni, lekin olamadi. Varatalis to'pni qaytardi, Wallstrom va gol! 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 Har doimgidek o'yin boshidan gol. To'pni olib qo'ymoqchi bo'ldi, lekin ola olmadi biznikilar. O Joshan Velius to'pni olib qo'ymoqchi. Xullas, to'pni ola olmadi. Bu kim edi? Nega ismini yozmayapti? Joshan har doimgidek faol ishtirok etyapti. Berry boy gol urolmagan edi. Berrymi, Beddimi gol uradi endi. Boya gol urolmagandi. Va pas tashlab berildi. To'pni olib qo'yilmoqchi bo'ldi, lekin xullas olinmadi. Olib qo'yildi. Pas. Nega olib qo'ydim? Olib qo'yish mumkin emas biznikilardan. Xo'sh, kalla bilan va tepildi. Nega yerga yotib olgansan, ey, tur. Pushka tepildi va oyoq bilan qaytarildi. Yana ushlab oldi. Kopmans. Ikkita golni qaytarib qo'yib, o'zini zo'r gol urolmay golni, xullas, ikkita golni o'tkazib qo'yib, o'zini zo'r deb o'ylayapti. Ha, ikkita gol o'tkazib qo'yding-ku. O'zini zo'r deb o'ylaysan. Pushka tepdi. Oyoq bilan qaytarildi. Chiqib ketmoqda. Ha, chiqib ketdi ham. Tepildi. Kallami oyoq bilan qaytarildi. Qayerga tepildi? Xullas. To'p olib qo'yildi va nima oldi bu? Kallasi bilan oyog'imga urdi. Olib qo'y. Olib qo'yildi. Xo'sh. O'yin birinchi taym tugadi xullas. Bolalar, bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Shu tugmachani bosish qiyinmi yoki like'ni bosish qiyinmi? Biz umuman o'yin boshladik. Like bosinglar lekin. Xo'sh, Berry pas tashlab berdi va tepilma. Xo'sh, o'zi hujumga chiqadimi yoki pas? Pas bo'ldi va ikkinchi taymda. Pozitsiyam o'xshamayapti. Har doim shu pozitsiyadan foydalanaman. Qayerga tepdi? Adramovich, Orlandino, Shorlandino, Pepsi Marimar, Adramovich, Orlandino, Shorlandino. Oy, Tries the long pass. Saviravo, ay, Vigo, aha, Ligo, ay, Vigo, aha, Ligo. Tepildi. Offside. Men offside degan narsani yomon ko'raman-da. Har bir o'yinchida offside bo'lgan. Offside bo'lmagan menda desanglar, Winning. Umuman bo'lmagan ekan. Sizlarda umuman bo'lmasa, yozib qoldiringlar kommentda. He misjudged the pass. Kommentda yozib qoldiringlar. Kimda ofsayd bo'lmagan? Poor distribution hammada from the bo'lgan. player. Lekin ko'cha futbolida ofsayd yo'q. Oh, that's great determination. Will we Oy, see a goal? Yo, yo, bro, bro, bro. Bro, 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 kalla bilan, bro. Yo. Well, the fans thought he'd scored, but it's Afsuski, gol bo'lmadi. Goal kick. 76-daqiqa. Tepildi. Manager can relax now. Kalla. This is exactly what he wanted to Berry. see. Offside? He's miles offside. Ey, offside'lar. Tepildi. Qayerga tepilgan? Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now. Chop, Chomini olib qo'ymoqchi bo'ldi, lekin ololmadi. Nacho And this really takes O'lian. the pressure off the defence. O'lian. Bu hozirgi vaqtda kimdir bilan kimdir o'ynayapti, shuni ko'rsatib qo'ygan bir hozir. An accurate pass. Xo'sh, bu o'yinda emas, boshqa o'yinda kimdir hozir o'ynayapti, xullas. Yana o'ynayapti. Hozir gol urdi ana shu tomonda. 1-2-1 bo'pti. Xo'sh, tepildi. Ular hali bitta gol urgani yo'q. Bo'l, bitta gol ur endi. Ularga xabar borsin ular. Legenda ekan deb olsin ular. Bo'l. Afsuski, bu time. Ular ham o'yinni tugagan bo'lsa kerak. Nima bu? Ha, mayli. Xo'sh, lab My Club. Endi nima qilamiz endi? Yana shular bilan o'ynaymiz. Yo'q, bular kirib chiqib ketibdi. Alamidan. Biz yutqazib qo'ydik deb chiqib ketibdi ular. Xafa bo'pti. Xafa bo'lsang, bu dunyoning emas kerak edi. Late to his Yo'q, uni teammate. hamma eshitgan momosidan. Eshitmaganlar Comes bo'lsa, forward with the ball. kommentga yozib qoldiringlar. Eshitmaganlar yo'q bo'lsa kerak o'zi. Buni hamma momosidan eshitgan. Shaxsan men eshitganman. He's won the ball back. Chominidan ajoyib pas. Pasni olib qo'yildi. Xullas. Va Joshua olib qo'ydi to'pni va hujumga qarab ketyapti. To'pni olib qo'yishga harakat qilmadi va gol. Oh, he's saved it. Ay, save. Mayli, bir marta save qilib qo'yibdi, kuchaymas. Passed into the box. The finish was just off there and it's wide. Dahshat deb. U kalla bilan qaytarildi. 18-daqiqa. Chiqdi Trowen. E, nima chiqishi bilan olib qo'yding? Bunday qilish mumkin emas. Xullas. They're just looking to keep the ball. Birinchi jamoa sardoridan ruxsat so'rash kerak. He's shaping to shoot. Off the post. Har doim gol uraman deb. He's flicked it forward. Berry, Benny. To'g'ri, birinchi marta Good ismini to'g'ri defending. aytdim. Good defending there. That's well out by the defence. Chominini necha martadir ham to'g'ri aytdim. An expert tackle. Xo'sh, to'p olib qo'yildi. Va What will he do? ajoyib Not a good shot there. It's gone wide. zarba bo'lmoqchi edi. Pas tashlab berildi. Wins the ball. Nima? Clears the ball to safety. Rodrigo. Strong tackle. Olien. Olien Joshan yugurmoqda. Good ball To'pni olib qo'ya olmadi Chomini. Oh, that pass Joshan, could have been Joshan better. qayerda paydo bo'lib qoldi u yerga? Bilmadim, lekin What an easy Free. challenge. Menga free kick. Tries the O, long nima pass. yugurmayapti bular? Gol urmasin, gol urmasin. Johnson. Great tackle. Johnson. Goal set at half time. Ismi Both Johnson teams ekan. need goals if they're going to win. Birinchi taym tugagan, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. И like bosishni ham esdan chiqarmanglar. Shuncha qilgan harakatimni Really well. like bosinglar albatta. Shuncha gol urib beryapman. He's confident on the ball. Mana shu o'yinda yutsam, like bosasizlar. Kelishdikmi? Shu o'yinda yutsam, like bosasizlar. Passed around. Obuna ham bo'lasiz. He should have been on target. They've tried many shots, but just can't get the goal. 0-0 bo'lsa, mayli, faqat laykni o'zini bosasizlar. Yutqazsam, mayli, bo'lmasa без layk bosasizlar. Played Roziman. in field. Yutqazsam agar. Yutqazmasam, без layk bosib ketmanglar faqat. That's nicely played. Pogba olib qo'ya olmadi. Oh, good passing on display. Pogbani o'yinga qo'shishga o'zi men rozilik berdimmi? He's headed the ball forward. Obbo. Faqat layk bosadigan It's level. o'xshayapsiz. They can still win this, but they need to be Yo'q, biz organised at the Kovni back. yutamiz. What a lovely cross-field pass. Pogba undan Well cut out. Oy, oy. Not long left. Anyone score? They're moving the ball forward. Lap. Chouameni tackles. Gol ursam, layk ham bo'la He's closing in on goal. Obuna ham Then can he bo'lasizlar. finish it? Yutsam deganim. Yaxshi o'ynayapti. Some really fluid passing on display. Stomatolog. Stomatolog. Won the ball. Imkoniyat beringlar shu yerda He's gol got the urishimga. goal in his sights. Oxirgi daqiqalarda gol urdim. The winning goal. Endi layk And that bosasizlar ham might be the obuna one ham that wins them bo'ladi. this match. Ey, yo'q bo'ldi. Bo'ldi, tugadi Subs are coming o'yinimiz. on. They're making big changes. Xo'sh, The tugadi. referee calls time on this exhibition game. O'yinimiz tugadi. Managers Bolalar. learn about their squads. Xayr. For me, Hammaga that's the correct decision. Nimaga He's bu put in qilyapti? 100% and Gol gets the urganda player olish of the kerak match emas. award. Xayr, bo'lolmasa.